Assalomu alaykum, efirda poytaxt informatsion dasturi. Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev raisligida aholini energiya resurslari bilan uzluksiz ta'minlash chora-tadbirlari bo'yicha video selektor yig'ilishi o'tkazildi. So'nggi kunlarda yurtimizga sovuq havo oqimi kirib keldi. Energiya va issiqlik ta'minotida uzilishlar kuzatildi. Davlatimiz rahbari bu masalaga chuqur to'xtalib, tezkor choralar ko'rilishini ta'kidladi. Men sovuqdan qiynalayotgan har bir oila, har bir insonning holatini chuqur tashvish va istirob bilan yuragimdan o'tkazyapman dedi Shavkat Mirziyoyev. Buni har bir rahbar his qilishi kerak. Bu yilgi sovuq butun tizimning ahvolini, qishga tayyorgarlik yengil-yelpi bo'lganini ko'rsatdi. Endi bunday davom etishi mumkin emas. Yuzaga kelgan vaziyatni o'nglash uchun tezkor choralar ko'ramiz. Yig'ilishda tabiiy gaz va elektr ta'minoti, kommunal sohadagi muammolar tanqidiy tahlil qilindi. Vaziyatga oldindan baho berib, qish mavsumiga lozim darajada tayyorgarlik ko'rmagani uchun Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayev lavozimidan ozod etildi. Toshkent viloyati hokimi Zoir Mirzayev ogohlantirildi. Shuningdek, respublikadagi bir qator tuman va shahar hokimlariga hayfsan berildi. Talimarjon issiqlik stansiyasining energiya blokini ta'mirlash va elektr energiyasi ishlab chiqarishni ta'minlamagani uchun energetika vaziri o'rinbosari Sherzad Hajayev va Issiqlik elektr stansiyalari aksiyadorlik jamiyati rahbari Farhod Abdurahmonov vazifasidan ozod qilindi. Shuningdek, O'zTransgaz, O'zbekneftgaz va hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyatlari rahbarlariga intizomiy jazo va sinov muddati belgilandi. Yig'ilishda elektr va gaz tarmoqlarining uzluksiz ishlashini ta'minlash bo'yicha tezkor chora-tadbirlar belgilandi. Dehqon bozorlarida sharoitlarni yaxshilab mahsulotlar bezarar saqlanishi va narx-navo barqarorligini ta'minlash ham muhimligi ta'kidlandi. Energetika korxonalari rahbarlari va hokimlarga kelgusida bunday vaziyatga yo'l qo'ymaslik uchun hozirdan aniq choralarni belgilash bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Yig'ilishda energetika vaziri va hokimlar joylarda kuchaytirilgan tartibda olib borilayotgan ishlar yuzasidan axborot berdilar. Bugungi ob-havo poytaxtimizning bir qator ko'chalarida svetoforlarning tizimli ishlashiga ham salbiy ta'sirini o'tkazmoqda. Shunday holatlar yuzaga kelgan chorrahalarda esa yo'l patrul xizmati xodimlari avtomashinalar harakatini nazoratga olishgan. Muxbirimiz Shahnoza Samandarova ushbu nosozliklar yuzaga kelgan joylarni o'rgandi. Shu kunlarda sovuq ob-havo sababli Toshkent shahridagi 10 ga yaqin ko'cha va chorrahalarda svetoforlarning soatlab ishlamay qolish holatlari kuzatildi. Tirbandliklar yuzaga keldi. Qisqa muddat oralig'ida yo'l harakati xavfsizligi xodimlari tomonidan vaziyat to'liq nazoratga olindi. Jumladan, shunday holat Shayxontohur tumanining Nurafshon va Labzak ko'chalari chorrahasida kuzatildi. Anomal sovuq tufayli poytaxtning ayrim ko'cha chorrahalarida ham svetoforlar ishlamasligi holatini ko'rib kuzatmoqdamiz. Albatta, ana shunday vaziyatlarda yo'l patrul inspektorlari tomonidan chorrahalar tartib solingan va yo'l patrul inspektorlari tomonidan nazoratga olingan. Ko'rishingiz mumkin, so'nggi paytlarda ana shunday sovuq sharoitda ayrim joylarda ham muzlash oqibatida ham yo'l transport sodir bo'lmoqda. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, obodonlashtirish boshqarmasi bilan hamkorlikda tunu kun ravishda poytaxt ko'chalarini, markaziy mahalla ko'chalari, ya'ni ana shu muzliklarni qum, tuz aralashmasi yordamida yuritilmoqda. Hozirgi vaqtda shahrimiz aholisi mehmonlardan, jamoat transportlaridan foydalanishni tavsiya qilamiz. Va transport vositasini boshqarish jarayonida tezlikni oshirmaslikni, oraliq masofani saqlagan holatda avtomashina boshqarishni tavsiya qilamiz. Yunusobod tumanidagi Bog'i Shamol chorrahasida ham svetofor ishlamay qolishi bilan bog'liq holat kuzatildi. Shundan keyin men hamkasbim bilan kelib, har bir soatda chiqib almashib, harakat xavfsizligini ta'minlaymiz. Hozir svetoforni tuzatish choralari ko'rilyapti. Haydovchilardan ham so'rab qolgan bo'lardik, chorrahada inspektor ishoralariga bo'ysunib, shoshilmasdan chorrahaga sekinroq harakatlanishlarini so'rab qolgan bo'lardik. Tan olish kerak, bunday sovuq ob-havoda aholi va yo'lovchilar uchun qulayliklar yaratish borasida obodonlashtirish boshqarmalari, yo'l harakati xavfsizligi, yo'l patrul xizmati xodimlari jonbozlik ko'rsatishdi. Ayniqsa, mana bunday sovuq haroratda svetofor nosozligini bildirmaslikka harakat qilib, avtomobillar harakatini muvofiqlashtirib turish oson kechgani yo'q. Biz bilan muloqotda bo'lgan haydovchilar ham buni ta'kidlab o'tishdi. Svetofor ishlamayapti ko'p joylarda. Hozir mana Bodomzorda ham ishlamayapti, gidrometsentrda ham ishlamayapti. Yo'l patrul xizmatlariga kattakon rahmat. Shu chorrahalarda turib, hammani regulirovka qilib, joy-joyiga mashinalar napravleniyasiga qarab o'tkazishyapti. GAI xodimlari ham nazorat qilib turishibdi, regulirovkalar joyida. Mayli, omadingizni bersin, sog' bo'linglar, xizmatingizlar bardavom bo'lsin.
Ta'kidlab o'tganimizdek, shu kunlarda qishning anomal sovug'ida yo'lovchilarning salomat, yiqilib tanasi shikast yetmasligi uchun mehnat qilgan yana bir soha vakillari, obodonlashtirish xizmati xodimlaridir. Aholi yashash joylarida, bekatlarda, yo'l va yo'laklarda yerni qordan tozalash ishlarini olib borayotgan obodonlashtirish xizmati xodimlariga issiq ichimliklar tarqatildi. Mana ko'ryapsizlar, ko'chamiz toza bo'lishiga hissamizni qo'shib, ertalab uzoq joydan kelamiz, 4 da turib, 5 da avtobusimiz bor, shunga harakat qilib qop ketmaylik vaqtlaroq chiqib kelyapmiz. 6 da ishimiz boshlanadi. Ishlayapmiz, qimirlagan odam hech qachon sovqatmaydi. Mana hamma ishchilarimiz, nima deydi, ostanovkalarga borganimizda choy, kofelar, osh beryapti. Rahmat, mana bizga shuncha e'tibor beryapti ekan. Mashinalarni ham to'xtatib, opa charchamayapsizlarmi, sovqatmayapsizlarmi? Rahmat sizlarga, boringlarga shukr deb shunaqa gaplarni eshitib xursand bo'lib ishlayapmiz. Sovuq ob-havo Toshkent shahrining bir qator tumanlarida elektr uzatilishi uzluksizligiga ham o'z ta'sirini ko'rsatdi. Bu esa yurtdoshlarimizning ranjishiga ham sabab bo'ldi. Jumladan, Yunusobod tumanining Obod mahallasida ham belgilangan grafikdan tashqari transformatordagi nosozlik sabab elektr uzilishi kuzatilgan. Tasvirga olish ishlarini olib borayotganimizda esa transformatorni ta'mirlash ishlari olib borilayotganiga guvoh bo'ldik. Soha xodimlari tomonidan olib borilayotgan ko'cha va yo'laklarni qordan tozalash ishlari, chorrahalardagi svetoforlarda aniqlangan nosozliklarni bartaraf etish yoki boshqa shu yo'nalishda olib borilayotgan barcha chora-tadbirlar xalqimizni rozi qilish, sovuq kunlarda ularga yengillik yaratish maqsadida olib borilayotgan ishlardir. Shahnoza Samandarova, Ravshan Komilov, poytaxt. Maktabgacha va maktab ta'limi tizimidagi pedagoglar va psixologlar uchun nemis tili bilan kasbga yo'naltirish loyihasi doirasida 5 kunlik seminar trening o'z ishini boshladi. Hozir ana shu haqda. O'zbekistondagi Goethe instituti, Maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi 2021-yildan buyon hamkorlikda nemis tili bilan kasbiy yo'nalish loyihasini amalga oshiradi. Loyiha o'z oldiga nemis tili, texnologiya, psixologiya o'qituvchilarining jipsligini oshirish, talabalarni nemis tili bilan kasbga yo'naltirish, qo'llab-quvvatlashni maqsad qilgan. Loyihaning mazmuni, mohiyati va maqsadlaridan kelib chiqqan holda seminar ham hamkorlikdagi sifatli ta'lim kelajakdagi muvaffaqiyat garovi deb nomlandi. Seminar nazariy va amaliy qismlardan iborat bo'lib, unda ishtirokchilar berilgan mavzuni muhokama qilish va ish tajribasi bilan o'rtoqlashish imkoniga ega bo'ladilar. Bu loyihamiz 2021-yil avgust oyida boshlanib, o'shanda birinchi marta O'zbekistonning 10 maktabidan 3 fan o'qituvchilarini chaqirib, nemis tili, texnologiya va psixologiya o'qituvchilarini chaqirib, ularga birinchi taqdimot seminar o'tkazgandik. 2022-yilda nemis tili o'qituvchilarini Kumushkon oromgohida seminar trening o'tkazdik. Qanaqa kasblar bor? Qanaqa kasblarga shu yoshlikdan moyilligini bilish, tamoyillarni ko'rsatishga muvaffaq bo'ldik. Bugungi boshlanayotgan seminarimizda, demak, o'sha bo'lib o'tgan seminarlar, loyiha ishlari va tanlovlarning natijalari ko'rsatilib, fikr almashib kelishamiz. Kelajakda maqsadimiz shu loyihani, demak, viloyatlarda kaskad usulida ko'proq maktablarga, ko'proq o'qituvchilarga tanishtirib, ularni ham jalb qilish. Shuningdek, mazkur loyiha hamkorlikda o'tkazilgan eng yaxshi loyihalarni tanlab olish, kasbga yo'naltirish bo'yicha Germaniya tajribasi bilan tanishishga imkon yaratadi. Eslatib o'tamiz, loyihada ishtirok etayotgan 10 maktablarning nemis tili, texnologiya va psixologlari uchun o'quv seminari 20 yanvarga qadar davom etadi. Mohina Bonu Ashurova, Avaz Xolmo'minov, poytaxt. 2023-yilda 1,290,000 dollar qiymatdagi 76 loyiha amalga oshirilishi va 26,000 ortiq yangi ish o'rni yaratilishi rejalashtirilgan. Bu haqda O'zto'qimachilik sanoati uyushmasi tomonidan o'tkazilgan brifingda ma'lum qilindi. Sohada talab yuqori bo'lgan kadrlarni tayyorlash, to'qimachilik rivojlangan mamlakatlar tajribasida asosida tashkil etish va bunga xalqaro tashkilotlar texnik va moliy ko'magini jalb etish, Yevropa modelini asosida o'rta bo'g'im malakali mutaxassislarni tayyorlash va o'z to'qimachilik uyushmasi tarkibidagi professional ta'lim muassasalari hamda to'qimachilik korxonalari bilan hamkorlikda dual ta'lim tizimini joriy etish bo'yicha va bunga xalqaro tashkilotlar texnik ko'magini, moliyaviy ko'magini jalb etish maqsadida joriy loyihalarni amalga oshirish rejalashtirilgan. Bunga Germaniyaning
Xalqaro hamkorlik tashkiloti JZ dastur loyihasida 2021-2025 yillarda o'rta bo'g'im malakali mutaxassislarni tayyorlash, uyushma tarkibida professional ta'lim muassasalariga ko'maklashish va dual ta'lim tizimini joriy etish rejalashtirilgan. To'qimachilik tikuv trikotaj korxonalaridagi o'zining ichki o'quv kurslari yo'lga qo'yilgan bo'lib, bu o'quv kurslarida tashkil etilgan korxonalarda yil davomida 1000 ortiq mutaxassislar tayyorlangan. Shuningdek, korxonalarda deyarli barchasida ustoz shogird usulida kerakli mutaxassis va ishchi xodimlar tayyorlash ishlari yo'lga qo'yilgan. Talab yuqori bo'lgan professional kasblar, tikuvchi, bichuvchi, yigiruvchi, mexanik yo'nalishlarda dual ta'lim tizimida mutaxassislar tayyorlash va xorijiy ta'lim dasturlarini joriy qilish bo'yicha pilot loyihalarni Qoraqalpog'iston Respublikasi, Xorazm va Namangan viloyatlariga amalga oshirish rejalashtirilgan. Dasturimiz davom etadi. Ma'lumki, respublikamiz hududiga olib kiriladigan har bir o'simlik, qishloq xo'jaligi mahsuloti, ekish materiallari o'simliklar karantini va himoyasi agentligi tomonidan fitosanitariya nazoratidan o'tkaziladi. Maqsad respublikamiz flora olamining xavfsizligini ta'minlashdir. Navbatdagi ana shunday tekshiruv natijasida Italiyadan import qilingan ko'chatlarda xavfli zarar kunandalar borligi aniqlandi. Italiya davlat ko'chatxonasidan Toshkent viloyati Ariqbuloq tashqi iqtisodiy faoliyat nazorat maskani orqali 3000 dan ortiq ko'chat olib kelingan. Import qilingan manzarali o'simliklardan namuna olinib, markaziy fitosanitariya laboratoriyasida tekshirildi. Tahlil natijalari ushbu namunalarda yapon mumsimon soxta qalqondori tirik zarar kunandasi borligini ko'rsatdi. Ma'lumot uchun, mazkur zararli organizm manzarali va mevali daraxtlarga sezilarli ziyon yetkazadi. O'zbekiston hududida yapon mumsimon soxta qalqondori karantin obyekti hisoblanadi. Shuningdek, mamlakatning yana bir ko'chatxonasida yetishtirilgan manzarali ko'chatlarda ham yuqorida qayd etilgan zarar kunanda aniqlandi. Bu import qilingan 585 ta o'simlikdan olingan namunalar markaziy fitosanitariya laboratoriyasida tekshirilishi natijasida ma'lum bo'ldi. Holatlar yuzasidan Italiya davlati fitosanitariya xavfsizligi xizmatiga e'tirozma jo'natildi va ikkita ko'chatxonadan ekish materiallari olib kirishiga taqiq o'rnatildi. Zararlangan o'simliklar tegishli tartibga asosan yoqish yo'li bilan yo'q qilindi. Import mahsulotida aniqlangan zararli obyektlarning O'zbekistonga kirib kelishi va tarqalishining oldini olish maqsadida xorijiy davlatlardan import qilinishi rejalashtirilayotgan ekish materiallariga nisbatan qat'iy nazoratni olib borish belgilandi. Toshkent metropolitenida bekatlar sonining ortishi va o'z navbatida yo'lovchilar ko'lamining ham ko'payishi barobarida xizmat ko'rsatish tizimi takomillashtirilmoqda. Jumladan shu kunlarda Toshkent metropoliteni bekatlarida mobil telefonlarni quvvatlantiruvchi qurilmalar o'rnatilmoqda. Ularning qulayligi va foydalanish tartibi haqida Rustam Rustamov lavhasi. Toshkent metropoliteni yo'lovchilar uchun har tomonlama qulay tezkor jamoat transport vositalaridan biridir. 2023 yil yanvar oyidan e'tiboran fuqarolar uchun yana bir yangilik joriy etildi. Barcha bekatlarga mobil qurilmalarni quvvatlantiruvchi maxsus moslama o'rnatildi. Uning ishlashi va afzalliklari bilan qiziqdik. Buning uchun siz o'sha mobil telefoningizga quvvat ilovasini o'rnatgan bo'lishingiz kerak hamda telefoningiz orqali o'sha ilovaga kirganingizda birinchi navbatda ro'yxatdan o'tishingiz kerak bo'ladi. Ro'yxatdan o'tish uchun o'zingizning shaxsiy telefon raqamingizni hamda shaxsiy to'lov kartangizni kiritishingiz so'raladi. Bu kabi qurilmalar Toshkent metropolitenining barcha yer osti hamda yer usti metro bekatlarida o'rnatilgan bo'lib, ularning umumiy soni 64 tani tashkil etmoqda. Metrodan foydalanayotgan yo'lovchilar foydalanish vaqtida, metroda vaqtlarida o'z mobil qurilmalarida bajarishlari kerak bo'lgan ishlarini o'sha o'z smartfonlari quvvati o'chib qolmasdan bajarishlari uchun qulaylik, ya'ni imkoniyat yaratildi. Mavjud power bank tizimlari o'rnatilgan. Power bank tizimlari u 5000 mAh chastota quvvatga ega. Mavjud tariflari bor, ya'ni ijaraga olish tarifi. Ijaraga olish tarifi 1 soatgacha hamda 1
kungacha, 2 kungacha, ya'ni muddatga olishingiz mumkin. Ahamiyatlisi siz telefoningiz uchun olgan qurilmani o'zingiz bilan olib ketishingiz mumkin. Foydalanib bo'lgach, istalgan metro bekatidagi belgilangan joyda qoldirasiz. Asosiysi ishlatish oson. Qulay taraflari, uydan telefoningiz poni zaradi yo'q bo'lsa, agar uni olib bemalol ishlatishingiz mumkin ekan. Afzalliklari, buni men o'z ishxonamga yoki o'qishimga yoki uyimga bemalol olib ketishim mumkin ekan. Bu qurilma menga juda ma'qul keldi. Sababi men ko'pincha uydan telefonni zaryadlay olmasdan chiqib ketaman. Siz olayotgan qurilma to'liq quvvatlangan bo'ladi. Ya'ni sizga quvvati tugab borayotgan texnika berilmaydi. Ko'rib turganingizdek, misol uchun oddiy Alisher Navoiy hamda Paxtakor metro bekatlari o'tish yo'lagida o'rnatilgan ushbu tizimimiz quvvatlash qurilmasi mavjud bo'lganda o'sha yonib turadi, chiroq yonib turadi hamda u foydalanish uchun ijaraga olinganda ushbu quvvatlash tizimi o'rnatiladigan joy ochiq holatda bo'ladi. Qurilmalarimizda ikki xil turi mavjud, ya'ni powerbank sig'imiga ko'ra 24 talik hamda 48 talik turi mavjud bo'lib, ushbu ikki xil turdagi quvvatlash qurilmalarimiz ham metro bekatlarining barchasida o'rnatilgan. Qurilma ikki xil tilda ishlaydi, o'zbek va rus tillarida. Rustam Rustamov, Jahongir Yoqubov, Poytaxt. Sharq yakka kurashlari oilasiga mansub bo'lgan sportning karate turi bilan bugun minglab yoshlarimiz shug'ullanib kelmoqda. Iqtidorli murabbiylardan biri, 5-dan qora belbog' sohibi Mutal Nazarov ham bugun ko'plab shogirdlarni tayyorlamoqda. Mutal Nazarov Shinkyon Kushinkai karate bo'yicha 5-dan qora belbog' sohibi, Yevropa va Osiyo xalqaro musobaqalar sovrindori hisoblanadi. Qahramonimiz 30 yillik tajribaga ega. Ayni paytda Sergeli tumanidagi 284-chi maktabda yoshlarga karatening sir-asrorlarini o'rgatib, ular bilan birga shug'ullanib kelmoqda. 20 dan ziyod davlatlarda bo'ldim. Vatanimiz shanini, bayrog'ini ko'targanda ko'zimga yosh keladi. Mana shu 30 yil davomida armiyamizga ko'plab yoshlarni tarbiyalab berganmiz. Mana buni davom ettirmoqdamiz. Bu ham bir vatanimizga o'z hissamiz qo'shmoqdamiz deb o'ylayman. 5 yoshdan 30 yoshgacha hozirda shogirdlarim shug'ullanadi. Kelgusida 2023 yilda ko'plab xalqaro musobaqalar, jahon chempionatlari kutyapti bizlarni. Mashg'ulotlar orqali, balki o'sha jahon tatamilarida kuchimizni ko'rsatishimiz kerak. Ayni damda 20 ga yaqin yoshlar mashg'ulotlarga qatnashyapti. Ular ichida 12 yoshli Ruxshona Hamrayeva e'tiborimizni tortdi. Yosh sportchimiz bu kunga qadar musobaqalarda 2-chi va 3-chi o'rinlarni egallagan, ammo yiqilgan kurashga to'ymas deganlaridek orzulari osmon Ruxshona kelgusi musobaqalarda 3-chi o'rinni 1-chi o'ringa ko'tarishni reja qilgan. Karate sport turi bilan 1,5 yildan beri shug'ullanib kelmoqdaman. Men karate sport turiga kirib kelishimni sababi birinchi bo'lib ukam qatnashish boshlagan, ukamga qarab keyin meni qiziqishim ko'paygan. Juda ham yaxshi ko'rib qolganman. Men birinchi bo'lib bu yoqqa kelganimda shunaqa kun sanardim-da, karate sport turiga kelishini. Qachon bo'lar ekan? Ertaga shu kun bo'ladi, ertaga karateim bor deb kun sanayman, yaxshi ko'raman. Men trenerimga katta minnatdorchilik bildiraman. Jahon chempionati, xalqaro chempionatlarda faxrli o'rinlarni olib kelmoqdaman. Mana musobaqaga tayyorgarlik ko'ramiz. Mart oyida Buxoroda bo'lib o'tar ekan. Xudo xolasa men raqiblarimni yutishga harakat qilaman. Shu 3-chi o'rinimni 1-chi o'ringa almashtiraman. Mashg'ulot jarayonlarini yosh karatechilarning ota-onalari ham kuzatishadi. Bu galgi mashg'ulotda yosh sportchilarimiz o'zlari tayyorlagan harbiy jangovar ko'rinishlarini ham namoyon etishdi. Albatta, yaqin kelajakda bu kabi yoshlarimiz ham jahon chempionlari qatoridan joy olishadi. Shahnoza Samandarova, Avaz Qolmo'minov, Poytaxt. Poytaxt informatsion dasturidan o'rin olgan xabarlarimiz ana shulardan iborat edi. Eslatib o'tamiz, dasturlarimizni O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasining OTT platformasida ham tomosha qilish imkoniyatiga egasiz. Bizdan uzoqlashmang, yana ko'rishguncha salomat bo'ling.